Bizde amelimiz bilen cennete kiralmayız. Namazımız, nazir niyazımız, ruzamız bilen cennete kiralmayız. Peygamber aleyhisselam bu gafını ayetkenlerde sizin hem ameliniz yetmeyi demeye ya Resulallah degenlerde benim hem amelim yetmeyip degenler. İlla Rabbim beni özünü rahmet bilen uğravaladı sonra cennete kirtedi. Hemmemiz ne hem. Onda ameller ne için kere deyseniz, ameller cennetteki derecenizini aşırış için kere buladı. Cennetki Allah'ın fazlı bilen kiresiz, Allah'ın rahmeti bilen kiresiz, cennetin içi de dereceniz bu dünyadaki amelinizi kere kütarladı. Kaysi cennetke düşüşünüz. Ulamalar ne dedi, onların geplerini içtin. İki cennet arasındaki mesafe şunday buladı ki, siz osmonga qarab kechasiz, yulduzni qanday ko'rasiz? Birinchi jannat ahli, ikkinchi jannat ahlini biz yulduzni ko'rgandek ko'rar ekan birodarlar. Shuning uchun haligi sahoba nima uchun yig'layapsiz deb so'radilar. Ya Rasululloh, siz jannatga kirsangiz, jannatning eng yuqorisida turasiz. Men gunohlarim o'zingizga ma'lum bir bandaman. Robbim menga marhamat ko'rsa, jannatning eng pastiga tushaman. Tushsam agar sizni qanday ko'raman, ko'ra olmayman deb yig'layapman dedilar. Ana shunda Alloh taolo oyatlar nozil qiladi. Allohga iymon keltirib, amal solihlarni qilgan bandalar payg'ambarlar bilan, siddiqlar bilan, shahidlar bilan barobar turadi deyildi. Payg'ambar alayhisolamni ko'rib turadi. Ana bizga Allohning marhamati. Endi faraz qiling birodarlar. Robbul alamin bizga marhamat ko'rsatdi. Biz çünkü iman keltirgan edik. Salih amallarını kılgan edik. Özü asli birinci cennetke hem arzımas edik. Ama Allah Teala bizge fazil kursattı da bizden peygamberler yaşayarken cennetke çıkardı. Siz cennetke düştüngüz. Cennetke ilk düşken kününüz hakkıda yaklaşanız. Faraz kılın biraderler. Kandı güzel bu faraz. Şunda bir güzel tasavvur kılın ki ko'zingizni xohlang yuming, xohlang yummang, ammo o'zingizni jannatga, o'sha jannatga tushganday faraz qiling. Birinchi jannatga emas, payg'ambarimiz bo'ladigan Jannatul Firdausga, eng oliy jannatga tushganday tasavvur qiling. Al-lahazatul ula fil janna, jannatdagi ilk lahzalaringiz haqida o'ylang. Satakunu mubhiratan jiddan. Juda ham hayratlangan bo'lasiz. Nimadan hayratlanyapsiz? Hayna naral anhara wal qusura wal thimara wal khiyam wal zahab wal lu'lu'a wal harir. Anhorlar, daryolarni ko'rib hayratlanasiz. Qasrlarni ko'rib hayratlanasiz. Jannatning eng pastiga tushgan jannat ahliga dunyoni tengligicha makom beriladi va hatto o'shani 10 karrasi qilib beriladi deyiladi hadislarda. Jannatning eng pastiga tushgan jannat ahliga dunyo 10 karra ziyodasidan joy berilarkan jannatdan. Endi yuqorisini tasavvur qilaverasiz. Qasrlar, xaymalar, mevalar pishib yotibdi. Qasrlar oltin, duru gavhar, lu'lu'u marjonlardan bo'lgan. Tagida anhorlar oqib turibdi, tepasida meva turli chipishib yotibdi. Bitta mevasini uzsangiz, o'rnidan ikkita pishib qoladi. Mevani uzish uchun narvon qo'yishda hojati yo'q. O'tirgan joyingizda qo'l uzatsangiz, meva o'zi egilib turadi. Daryoni qarang. Daryo chuqur daryo emas, birodarlar. Sayoz daryo. Chuqur daryo bo'lsa, cho'kib ketish xavfi bo'ladi. Jannatda xavf bo'lmaydi. Soylar bo'ladi, chiroyli soylar, daraxtlarning tagidan oqadigan. Bu bizning tasavvurimiz, ammo jannat bizning tasavvurimizdan oliy joy birodarlar. Ana shularni ko'rib hayratlanib turganingizda quvonchingiz birdan nihoyatda ko'payib ketadi. Chunki siz bir necha yillar avval sizni tark qilgan ota-onangizni ko'ryapsiz. Ha birodarlar, sog'ingan otamizni, onamizni ko'ryapmiz. Ammo ular yosh suratda kelyapti. Bilyapmiz, otamiz, onamiz 33 yoshda kelyapti otamiz. Onalarimiz 18 yoshda kelyaptilar, ammo onalarimiz
Ular yosh suratda kelishar, lekin o'sha ota-onaga bo'lgan muhabbat, mehr, zavqi, shavqi jannatda ziyoda qilib beriladi. Farzandi yoshligida vafot qilib ketganlar o'sha farzandlarini ko'radilar. Jannatning g'ilmonlari bo'lib, xodimlari bo'lib, kelinglar, xush kelibsizlar deb o'sha farzandlar kutib oladi ota-onani. O'sha jannatda shayxlar yosh bo'lib keladi. Bemorlar sog'ayib keladi. Nuqsoni bor, nogiron bo'lganlar butun bo'lib keladi jannatga, birodarlar. Kampirlar g'irkillagan 18 yoshli qiz bo'lib keladi. Ulardan tashqari hurlarni aytmaysizmi? Har bir jannat ahliga Alloh taolo 72 ta ayol beradi dedi. İkitası bu dünya ayollardan, 70 tası hurayinlerden deyildi. Sonra karasengiz nur taratıp peygamberler ötüp etmektiler. Atraflarda sahabeler toda toda buluşup, cemaa cemaa bulup, ifarlarını taratıp, nur taratıp peygamberler, sahabeler karşılarda ötüp etmektiler. Şunda biz bu ümmetin ulamalarını kuramız. İmam al-Buhari'lerini kurasız, hadis rivayet tutturgan bo'ladi. İmam Tirmizi'ler, Şemail-i Muhammed'in tutturgan bo'ladilar. Ramazan Butini kuramız, meşhur kızıl sallalarda, 33 yaşlarda hutba kılıp tutturgan bo'ladilar. Muhammed Ali As-Sabuni'ni kuramız, Seveklik Hazretimiz Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf'ni kuramız, birodarlar. Navqiron holda vaz kılıyatken bo'ladilar, cennet ahliga. Acabmez bütün Özbek halkıdan, Özbek zabondan cennette düşkendege vaz kılıp dursalar. İsmail Sattı Ahun'u kuramız, Mulla Bozal Ahun'u kuramız, 33 yaşlarda cennet ahlige hutba kılıyetken buladılar. Farişlerini şu gözlerimizle kuramız. Bu dünyada korunmagan nurdan yaralgan farişler sizge mülazamet kursettiradılar, biraderler. Şunda şov-shuv boshlanadi, qaranglar. Abu Bakr kelyaptilar deydi. Bir tarafdan shayx, ammo o'zlari yosh, ammo nuroniy Abu Bakr kelyaptilar. Yonlarda Umar deyshadi. Hamma o'sha yoqqa qaraydi. Ularning xizmatlarini eslaymiz. Ana u daraxtning soyasida turgan Xolid ibn Valid emasmi deysiz? Şunda güzel bir avaz geledi. Hazreti Davud Aleyhisselam'ın avazları yengriyatken boladı. Oşa mahal Kur'an'da bir avaz okuyaptı ki, tilavat kılıyaptı ki, hayran kalası bu hoş avaz kim? Kim deysiz bu? Kari kim boladı Kur'an okuyapken cennette? Abdullah ibn Mes'ud radiyallahu anhu boladılar. Biz tilavatını oşa sahabeden rivayet kıyamız. Oşa sahabeden rivayet kıyamız. Tilavat bu içi karılarımız Kur'an okuyaptı. Şunda Bilal'ın azanı yengirip kaladık ya. Hazreti Bilal Allahu Ekber deyende bütün cennet ahli kalkıp düşedi. İlk yengiregen bu avaz cennette hem azanda ilk aytayotgan avaz sahibi oladı. Şunda biz Uhdud ashablarını kuramız. Uhdud hala alavlık handaklarga taşlengenler, tirikley kömülgen kızlarını cennetli yürgenlerini kuramız. Harir kiyimlerde cennet takınçahlarını takıp tirikley kömülgen kızlar cennetli yürgenlerini kurup eğer tavba kılıp cennetli çüken olsa ota-onasını ular keçirediler. Ashab-ı Uhdud bir tamamdan kahf egeleri kitmir degen itlerini yeteklep iletken buladı. Ama o it, it surat değmez. Cennetinin bu hus surat canavarı buladı buralarlar. Nima uchun qitmir jannatga kiradi? It bo'lmasa, Allohning iti. Chunki u solihlar bilan birga yurgandi, birodarlar. Yaxshilar bilan birga yurishning fazlini qarang. Alloh taolo yaxshilar bilan birga bo'lgan bir itni jannatga kiritdi. Biz bir itchalik bo'la olmaymizmi jannatga kira olmasak? Allohni tanimasak, peshonamizni sajdaga qo'ya olmasak, ashobi kahfning iticha bo'la olmaymizmi, birodarlar? Qitmircha bo'la olmaymizmi? Safina egeleri, Firavun'un iman keltirgen ayolu Asiye anamız, bir tamamdan Bibi Meryem ayollarga örnek bo'lib turadilar. Şunda xushbo'y hid taraladı. Bu nima ekan deysiz?
Fir'avnni qizini sochini taragan o'sha ayol bolalar bilan kelayotgan bo'ladi. Bu tarix, bu qissani eshitganmisiz birodarlar? Fir'avnni qizini sochini taraydigan ayol bo'lgan ekan, ko'p bolalik, chaqalog'i ham bor ekan. Tarog'i tushib ketsa, bismillah deb tarog'ni opti kuya. Fir'avnni qizi, otamni aytyapsanmi debdi. Yo'q. Otangning ham, sening ham, mening ham Robbimni aytyapman dedi. Otamga aytib beraman dedi u qiz. Aytsang aytaver dedi. Otasiga aytdi, Fir'avn uni so'roq qildi. Sening Robbing men emasmanmi dedi. Yo'q, sening ham mening ham Robbim Alloh dedi u ayol. Shunda bir qozonni qaynatdilar, yog' solib. Haligi ayolni bolalarini bitta-bitta onaning ko'zi o'ngida yoqqa tashlayapti. Ona esa ayol Alloh deyapti, Robbim deyapti. Navbat chaqalog'i yetib keldi. Eng kichigi onaning shafqati ko'p bo'ladi birodarlar. Chaqaloqni qo'ldan tortayotganlarda olovga tashlash uchun, yoqqa qizigan yoqqa tashlash uchun ona oh devordi. Shunda chaqaloq tilga kirdiki, "Ey onajon, sobit turing. Sobit turing ey ona" dedi. Shunda sobit turdi. Avval chaqaloqni tashladi. So'ngra ona iltimos qildi Fir'avndan, "Mening va bolalarimning suyagimizni bir matoga o'rab birga dafn qilinglar." Fir'avn aytganing bo'ladi dedi. Onani ham qozonga tashlashdi. O'sha ayol va uning bolalari kelayotganda butun o'zi iforlik jannatni miskning hidi tutib ketar ekan. Hamma qarasa o'sha ayol bolalar bilan kelyapti. Shunda bilasizmi birodarlar? Bir tomondan Iskandar Zulqarnayn, ikkinchi tomondan Hazreti Hızır kad rastlap duradılar. Ebu Hureyre radıyallahu anhu oturup cennet ahlige hadis rivayette başlaydılar. Bir tamamdan ise Abdullah ibn Abbas Kur'an tercümanı, Kur'an'ın tefsirini başlaydılar. İbn Mesud bizge ise Kur'an'ı tılavatka başlaydılar. Ana şunda bilesiz mi? Nime buladı? Bütün cennet ahli. İlk kuningiz zaten. O'sha kuni tushgansiz, bu ne'matlarni hammasini ko'rib turibsiz. Jannatda o'lim yo'q, dard yo'q, qarilik yo'q, xavf yo'q, kasallik yo'q, yomonlar yo'q, hasharot yo'q. Birodarlar, olov yo'q. Hech bir muammo yo'q, vabo yo'q. Yomon narsa yo'q. Faqat yaxshilik, qarilik yo'q, hamma yosh, o'lish xavfi yo'q. Badan yiringlamaydilar. Balg'am hatto sizda yo'q. Bütün pok nesiller cennette bo'ladi. Taom yiyapsiz, taom ter bilan hazm bo'lib chiqib ketyapti birodarlar. Taom yemoqchi bo'lsangiz, qushlar o'zi uchib kelib, o'zlarini havola qilar ekan. Istasangiz, qush go'shi pishgan holda tilla tovoqlarda sizga taqdim qilinadi deydi. Bu jannatning ta'riflari. Ammo bularning hammasidan ham ortiq narsa bor. Bular havola qilib bo'lingandan keyin haligi birinchi jannatga ba'zi odamlar hammadan keyin kirib kelar ekan. Hammadan keyin, balkim oradan 1000 yillardan keyin. Ular kim desangiz, ular gunohlariga yarasha do'zaxda azobni yillab-yillab kuyib olib, so'ngra qalbida iymoni bo'lgani uchun Alloh taolo ularni do'zaxda abadiy qoldirmay jannatga olib kirgan odamlar bo'lar ekan. Yana do'stlar shafoat qilganlar bo'lar ekan. Payg'ambar alayhisalom va aziz avliyolar, olimlar shafoat qilganlar bo'lar ekan. Hammadan keyin kirib kelar ekan ular. Hayot suvi bilan cho'miltirilganlarda butun yara chaqalari ketar ekan. Ammo ularning nomi qoladi. Jannat ahli ularni jahannamiylar deyishar ekan. Jahannamdan chiqib kelganlarni jahannamiylar deb bir-birlariga tanish uchun aytar ekanlar. Allah subhanahu va taolo bizniki o'sha jahannamiylardan qilmasin, lekin o'sha jahannamiy bo'lib oxirida bo'lsa ham jannatga kirish aslida katta baxtdir birodarlar. Endi bularning oxirida Allah subhanahu va taolo o'zining jamolini ochadi. Pardalarni ko'taradi. Pardalar ko'tarilganda tun jannatning noz ne'matlari, jannatning shuncha ulug' narsalari birodarlarim ko'zga ko'rinmay qoladi.
hamma Alloh taoloning jamoli mahliyo bo'lib qoladi. Mana shu ko'zlarimiz bilan ko'ramiz birodarlar. Bu dunyoda Hazrati Musa alayhissalom ko'rishga toqatlari yetmagandi. Tog'lar ko'rishga toqati yetmagan buyuk zotning go'zal jamolini jannat ahli o'z ko'zlari bilan ko'radilar. Va hamma Alloh taoloning jamoliga mahliyo bo'lib qoladi. Undan keyin birodarlar, u hech bir xavfi xatar bizga xavf solmaydi. Na yahudiylarning fitna fasodlari, na munofiqlarning bosh og'riqlari, na bu har xil adashgan toifa bemazhablarning fitna kirdikorlari, na boshqa dunyoning matolari bizga xavf solmaydi. Hamma Robbul alaminga mahliyo bo'lib qoladi. Bizning ma'lumotimiz mana shu yerda tugaydi birodarlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam jannatni ta'riflar ekanlar, mana shu yergacha aytib berganlar. Undan uyog'iga o'tmaganlar. Undan uyog'iga biz ham o'tolmaymiz. Undan uyog'i Allohga havola qilinadi. Alloh subhanahu va taolo nimani ikrom qilsa u bo'ladi. Zira Alloh taoloning jamolidan ortiq ikrom bo'lmaydi birodarlar. Allohning jamoli ikrom qilingandan keyin jannatlar ko'zga ko'rinmay qoladi. Robbul alamindan so'raylikki, bizni hammamizni bugun mana shu yerda hozir bo'lganlarni uzoq yaqindan kelib tik turib bo'lsa ham, quyoshda o'tirib bo'lsa ham ma'ruza eshitayotganlarni o'zining jamoliga mahliyo bo'ladigan bandalari qatoridan qilsin. Amin ya robbal alamin. Mana shuni so'rayman birodarlar. Va aytamanki, har doim solih bo'laylik. Solihdan ham ko'ra muslih bo'laylik birodarlar. Muslih bo'laylik. Muslih. Solih bilan muslihning nima farqi bor? Solih o'zini taniga yaxshi odam. Muslih birovga yaxshilikni ulashgan odam. Hamma solihni yaxshi ko'radi, lekin muslihni hamma yomon ko'radi. Chunki muslih bizni nafsimiz bilan kurashadi. Havoyimiz bilan kurashadi. Nafsi havosiga qul bo'lgan banda nafsi istab turgan narsani yeyman, ichaman, yuraman, ko'raman deb turgan mahalda muslih keladi-da bizga bu harom deydi. Ana shunda muslihni yomon ko'ramiz. Hazrat payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam be'asadan avval 40 yoshlargacha solih edilar. Makka ahli yaxshi ko'rardi. Hatto Makkaning mushriklari, hatto ularning ulug'i Abu Jahl ham payg'ambar alayhisalomni yaxshi ko'rardi. Amin deyishardi. Amonatli Muhammad deyishardi va amonatlarni u zotga qo'yardilar. Yosh bo'lishlariga qaramasdan tahkim ishlariga Muhammad alayhisalomni tanlashardi. 20 yoshlarda ham, 30 yoshlarda ham payg'ambar alayhisalom Makka ahliga hakam bo'lganlar. Ularning amonatlarini saqlab berganlar. Lekin 40 yoshga kirganlardan keyin, risolatni olib kelganlardan keyin, u zot muslihga aylanganlardan keyin u zotni yaxshi ko'rgan Makka ahli yomon ko'rib qoldi. Qarindoshlari yomonlik qila boshlashdi. Sohir deyishdi, sehrgar, majnun deyishdi, kazzob deyishdi, abtar deyishdi. Nimalar deyishmadi? Ayblar nima edi Rasulullohni? Yaxshilik ilinganlarimidi? To'g'ri yashanglar deganlarimidi? Bir Allohga sajda qilinglar deganlarimidi? Ha. Ana shuning uchun payg'ambar alayhisalomga dushmanlik qildilar, jonlariga suiqasd qildilar. Aziz vatanlarini tashlab Madinaga ko'chib ketishlarga majbur qildilar. Lekin Alloh taolaga mingta solihdan bitta muslih mahbub dedi ahli ilm. Chunki solih o'zini himoya qiladi, lekin muslih bilan Alloh taolo butun boshli ummatni isloh qilib qo'yadi. Alloh taolo Hud surasida dediki, Alloh taolo ahli islohotchi bo'lgan shaharlarni zulm ila halok qilmas dedi. Va ahluha muslihun degan. Uning ahli islohotchi shaharni halok qilmas birodarlar. Umid qilamizki Alloh subhanahu va taolo bu diyor ahlini, siz va bizni, hammamizni, O'zbekistonimizni, butun millatimizni, musulmon millatini, ummatini ahli muslihlardan qilsin. Ahli muslih bo'lganimiz uchun kelib turibmiz, zero.